Iqboljon Jo'rayev. Taxallusim Kesha deb sen bo'laver. Farg'ona shahrida turaman. 68-yilman. 38 yillik qo'shiqlarim bor. O'zim bastalayman, o'zim yozaman. Ko'pincha g'oyibdan kelib qoladi she'rlar. Haligacha xalq sevib eshitadi. Televiziyalarda chaqirib turishadi, taklif qilib turishadi. Aralashib turaman bunaqa narsalarga. Zamondan qolib ketmaslik uchun. O'zi zarra rangi qoradur. Mitti ko'zda mehr yomonadur. Endi bir paytlar nomus chiqib kasetalarda bo'lib bizni ko'rishmagan bir to'yga borsak, mendan oldin men cholg'uvchim torda ushlab kirib ketganlar. Hammasi Komil aka kelibdi olib kirib ketishib u ham indamasdan kirib ketavergan. Kelsam, meni birov ham demayapti, boshqa ham demayapti. Keyin kirsam, hali bolani so'kib ketishdi, biz siz Komil aka deb yurar ekanmiz deb bu cholg'uvchini. Haligacha kulishib eslab turamiz shu narsalar. Hayotimda eng baxtli kunim farzandlarim dunyoga kelgan kun. Bir qizim, bir o'g'lim bor, 3 ta nevaram bor. Xudo xolasa mana shu ko'ngil tanlovlarda yaxshi yutuqlarga erishib qolsak, farzandlarimda mendan keyin bir chiroyli ism qolib, falonchini o'g'li ekan, falonchini farzandi ekan desa, shu hurmat qilishlarini xohlayman shu. Siz hamma ishlarni tashlab bugun qo'llab-quvvatlagani keldingiz, a? Nechta nevarangiz bor? 3 ta nevaram. Bu eng kichkinasi. Ismlari? Hayotdagi eng muhim lahza bo'lib, hozir xayoliga ham kelmayapti bobosi nimada qatnashayotganlari, lekin keyin bemalol televizorda ko'rib oladilar. Eng katta nevaram Mustafa. Mustafa kelingchi, siz qo'shiq aytish bilasizmi yo'qmi? Yo'q. Siz hech kimga o'rgatmadingizmi? Faqat men aytaman bu oilada qo'shiqni. Boshqa hech kimga o'rgatmayman. Qarang, siz bilan bugun boboyingizni qo'llab-quvvatlab turishimiz kerak. Kelishdiga 2 qator shior o'ylab topamiz. Boboyingizni nima deb qo'llab-quvvatlagani kelishdiga. Shior. 2 qator gap o'ylab topamiz. Bobo, olg'a, bilmadim, nimadir shunaqa narsa. Dedushkada o'rischa gaplashamiz. O'rischa gaplashamizmi? Kelishdik. Dedushka olg'a deymiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Dedushka vперед. Dedushka vперед deymiz yoki bobo vперед deymiz. Nimadir o'ylab topamiz hozir siz bilan. Juda ham katta oilangiz bilan biz bu yoqda sizni qo'llab-quvvatlab turamiz. Siz ovozdasiz degan gapni eshitish nasib qilsin deymiz. Ota-onam katta sahnalarda yutuqlarga erishishimni niyat qilishardi. Shu niyatlarga yetolmay qoldim. Men o'zimda o'zim to'ylar bilan bo'lib, har kungi tirikchilik o'tyapti-ku degan xayol bilan yuraveribman. Mana endi hozir shu ovoz loyihasiga qatnashishga qaror qildim. Shu agar mabodo yutib qolsam, Xudo xolasa shu yutuqlarimni dadamlarga bag'ishlab etmoqchiman. Yutishdan maqsad hali davrim o'tmaganligini hammaga isbot qilish. Все отвалит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер зову развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, Vaqt mashinasi. еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Og'riq o'tadi, donolar aytadi, har bir olov qachondir o'chadi. Shamol tabriklayman. Uchirar izsiz. Lek ungacha, Yaxshimi? olov o'chguncha, har kim uni saqlar ko'zicha. Yomon bo'lsa-da yaxshi. Hali hammasi hal bo'lgani yo'q, hali ruxsat ham berilgani yo'q.
ko'pdir g'am tashvish, rahim yo'q olovga. Xudo bersin bizga. Xudo bersin bizga zo'r. So'zlar zo'r. Hali hammasi hal bo'lgani yo'q. Hali ruxsat ham berilgani yo'q. Hali dunyoda ko'pdir g'am tashvish, rahim yo'q olovga. Xudo bersin bizga. Assalomu alaykum. Va alaykum Assalomu alaykum. Siz ismingiz Xudoybergan emasmi? Komiljon Jurayev. Muxlisjonlar. Bu vaqt mashinasini repertuaridan shuni Makarevich. o'zbekchaga o'tib ketdingiz-ku, u so'zlar qayerdan o'zlari- oldingiz u matnni? Bir yoshligimda aytib yurganimda o'rischa aytyapsan, nima to'g'risida aytyapsan deyishganiga o'zim uyda o'tirib, o'zim perevod qilib qo'ygandim. O'zingiz tarjima qildingiz. O'zim perevod Va emas, qildim. alohida sizga qarsak. Qaysi shahardansiz? O'zi Qirg'izistonliman, Farg'onada yashayman. 38 yildan beri Farg'onada istiqomat qilaman. Oilam hammamiz shu yerdamiz, Xudoga shukr. Komiljon, Labbay. Ali loyihaning nomi 50+. Endi bitdan qaraganda 50 ga ham yetmaganga o'xshaysiz hali. 45. 45. 57 yoshdaman, Xudoga shukr. Qarang. 57 Qarang. deyapsiz. Qarashma. Ko'rinishingiz zo'r. Еще не все решено. Xudo xolasa. Biz ikkalamiz o'girildik-mi? Kimni Я тоже в tanidi? конце nажал. Oxirida bosdim. Bitta o'zim. Yo'q, bitta o'zingiz emas, bitta o'zingiz emas. Men talantli insonlarni qo'yib yubormayman. Sezasiz-a? Sezaman, sezaman. Bu Xo'sh, inson bo'lmasam o'sha jiddiy savol. Kimni tanlaysiz? Yoshligimda Farruh Karimov sizni Farg'onada to'yda ko'rar, xizmatda ko'rardim. Sizni juda havas qilardim. Kumush opamdan endi yoshligimda shularni eshitib katta bo'lganman. Mana shu yosh bilan, sal yoshlar bilan sizlarning dillaringizni ranjitib qo'ymaydi. DJ Piligrim bilan bo'lsam mayli, nima gapi. Bemalol. loyihaga xush kelibsiz. Siz ovozdasiz. Keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Omad yor bo'lsin. Anaqani mualliflik ko'proq tayyorlayvering, o'zingiz qo'shiqlaringizni eshitamiz bitta havasini. Rahmat. Qarsanglar bo'lsin. Keling, mana tabriklarni qabul qilib oling. Kim buriladi deb o'ylovdingiz? Farruh Karimov bo'ladi. Nimaga DJ Piligrim tanladingiz? Ular yoshi kattalarda. Ularga gap qaytarib qo'yib, keyin ular nazardan qolishdan qo'rqib. DJ Piligrim bilan sarpar bo'lsa ham Hech bo'lmasa fikrimni ayta olaman deysiz. o'sha. Zo'r. Tabriklayman, siz ovozdasiz. Ikkinchi kupletni zo'r qildilar o'zbek tilida. Qoyil qoldim. Ovozlari ham Maza tiniqqina, toza, чистенько поет. Ровно поет. Kontent yaratish uchun qulay.